Hammaga salom, barchangizga xayrli kun. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugun HTML mavzusiga oid 4-chi video darsligimizni boshlaymiz. Darsligimizni boshlashdan oldin esa kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz albatta obuna bo'ling, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldiring. Qo'llab-quvvatlagan holda videoga like bosishni unutmang. Qani bo'lmasam ketdik. Do'stlar, bugungi video darsligimizda sizlar bilan HTML uslublari haqida gaplashamiz. Ya'ni style atributi haqida. HTML style atributi rang, shrif, o'lcham va boshqa uslublar qo'shish uchun ishlatiladi. Aslida style HTML kodi emas, ya'ni ushbu style atributi CSS ga tegishlidir. Hozir esa sizlar bilan birga style atributidan foydalanib bracket dasturida ishlaymiz. Misol uchun ushbu tekstlarimizga rang qo'shmoqchi bo'lsak, ochiluvchi tagning ichidan bitta tashlaymizda bo'sh joy style deb yozamiz. Mana bunday. Barobar ikki qo'sh tirnoqni ichida esa color deb yozamiz. Color bilasiz, ingliz tilida rang degan. Misol uchun ko'k rang bermoqchi bo'lsak, blue. Mana bunday. Kingisi qizil rang qo'shmoqchi bo'lsak style barobar qo'sh tirnoq color 2 nuqta va red mana bunday. Kingisi bu ham xuddi shunday style color yellow. Mana bunda. Ko'rib turganingizdek do'stlar, style atributidan mana shunday holatlarda foydalanishimiz mumkin ekan. Faqatgina rang emas, shrif bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam boshqa uslublarni qo'shishimiz mumkin. Do'stlar, sizlarga hozir HTML style atributi haqida o'zgina ma'lumot berib o'taman. HTML elementining uslubini o'rnatish style atribut yordamida amalga oshirilishi mumkin. HTML style atributi quyidagi sintaksisga ega. Ya'ni tag nomi, boshlang'ich tag nomida style, mulk va qiymat. Misol uchun p elementiga style bermoqchi bo'lsak agar, ya'ni razmerini kattaroq yoki kichikroq qilmoqchi bo'lsak agar, ochiluvchi tagning ichida style atributi barobar qo'sh tirnoqni ichida font size 22 piksel. Yoki bo'lmasam h1 ga shrif bermoqchi bo'lsak agar, ochiluvchi tag ichida style barobar qo'sh tirnoq ichida font family, ya'ni sans serif shrifti. H6 ga misol uchun rang bermoqchi bo'lsak agar, ochiluvchi tagning ichida style barobar qo'sh tirnoq ichida color, rangni esa blue, ya'ni ko'k qilamiz. Hozir sizlarga bracket dasturida misollar yordamida tushuntirib o'taman. Hozir ushbu taglarimizga stil berib chiqamiz. Bundan oldin esa dasturni sal kichiklashtirib browserni online tarziga keltiramiz. Ya'ni ko'rib turishimiz uchun. Keling, P tagimizga stil beramiz. Style barobar shift bilan qo'sh tirnoq bosamiz. Mana bunday tarzda. Endi bunga keling, font size, ya'ni matnimizni kattalashtiramiz. Font size 2 nuqta, misol uchun 40 piksel. Siz dasturchilikka qiziqasiz mana. Ko'rib turganingizdek, tekstimiz anchagina kattalashdi. Misol uchun h2 ga stil beramiz. Style shrif bermoqchi bo'lsak agar font family. Font family misol uchun kursiv mana ATHUS kanaliga obuna bo'ling. Endi keyingi tagimiz p elementiga rang bermoqchi bo'lsak agar style color 2 nuqta misol uchun bu yerdan ko'k rang beramiz. Mana bunda. Mana shu tarzda shu tariqa davom etadi. Misol uchun davom ettirmoqchi bo'lsak,
ham font size ham color bermoqchi bo'lsak, qo'shtirnoqni ichidan nuqta virgul tashlaymizda, davomidan bitta bo'sh joy tashlab color misol uchun red. Mana bunday tarzda. Yana davom ettirmoqchi bo'lsak, yana nuqta virgul tashlaymiz, bo'sh joy tashlab font family kursiv. Ya'ni bitta tagda o'zida bir necha stil bersak ham bo'ladi. Agar siz fonga rang bermoqchi bo'lsangiz, agar CSSda background color xususiyati HTML elementining fon rangini belgilab beradi. Ya'niki background color'dan foydalanamiz. Hozir brackets dasturida misollar yordamida tushuntirib beraman. Hozir biz sahifaning orqa foniga rang beramiz. Ya'ni body tarkibiga stil kiritamiz. Background color. Misol uchun keling, biron-bir rangni kiritamiz. Mana ko'rib turganingizdek, orqa fonga rang berdik. Buni misol uchun red qizil qilishimiz ham mumkin. Mana bunday tarzda. Yoki bo'lmasam ushbu rangni berishimiz mumkin. Bu bizga bog'liq. Keling endi p tagimizga background color berib ko'ramiz. Ya'ni background color sol uchun white, ya'ni oq rang beramiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu tarzda bo'ladi. Adelni ham bersak bo'ladi, ya'ni har bir tagni o'ziga adelni background colordan foydalansak bo'ladi. Davom ettiramiz. Nuqta virgul background color. Sol uchun bunga ko'k beramiz. Mana shu tarzda davom etamiz. Keyingisiga ham berib ko'ramiz. Keling bunga misol uchun qora rangni berdik. Mana ko'rib turganingizdek, background xususiyati mana shuning uchun bizga kerak bo'ladi. Matn rangi CSS color xususiyati HTML elementi uchun matn rangini belgilaydi. Ya'ni agar matnimizga, tekstimizga rang bermoqchi bo'lsak, agar color'dan foydalanamiz. Hozir esa brackets dasturida misollar yordamida tushuntirib o'taman. Keling birgalikda hozir ushbu matnimizga rang berib ko'ramiz. Ya'ni stil beramiz. Style color sol uchun keling red, ya'ni qizil. Yoki bo'lmasam pushti rangni ham bersak bo'ladi. Mana. Keyingisi style color keling green beramiz, ya'ni yashil. Mana. Keyingi matnimizga esa ko'k rang beramiz. Style color sol uchun blue. Mana ko'rib turganingizdek, matnimizga, ya'ni tekstimizga rang berish uchun esa color xususiyatidan foydalanamiz. Shriftlar CSSda font family xususiyati HTML elementi uchun ishlatiladigan shriftni belgilaydi. Ya'ni biz matnimizga shrift bermoqchi bo'lsak, agar font family'dan foydalanamiz. Hozir esa brackets dasturida misollar yordamida tushuntirib o'taman. Keling, hozir ushbu tekstlarimizga shrift bermoqchi bo'lsak, agar har doimgidek birinchi style atributini kiritamiz va font family xususiyatini kiritamiz. Endi esa biron-bir shriftni tanlaymiz. Misol uchun sans serif yoki bo'lmasam kursiv tanlaydigan bo'lsak, mana ko'rib turganingizdek, mana keyingisi style atributi font family xususiyati va keyingi
shriftda beramiz. Keling, keyingi tekstimizga esa yana style atributini kiritamiz har doimgidek. Family va keyingi shrift kiritamiz. Mana ko'rib turganingizdek, font family xususiyatidan mana shunday tekstimizga shrift berish uchun foydalanamiz. Matn hajmi. CSS da font size xususiyati HTML elementi uchun matn hajmini belgilaydi. Ya'niki biz font size xususiyatidan matnimizni katta yoki bo'lmasam kichik qilish uchun foydalanishimiz mumkin. Hozir brackets dasturida misollar yordamida tushuntirib o'taman. Keling, hozir ushbu taglarimizga font size xususiyatidan foydalanib matnimizni katta yoki bo'lmasam kichik qilamiz. Har doimgidek style atributini kiritamiz. Font size misol uchun 11 piksel. Bu juda ham kichik. Keling, buni sol uchun 30 pikselga qiladigan bo'lsak, ozgina katta. Keling, keyingisiga. Sol uchun style font size. Ellik piksel. Bu anchagina katta. Keling, keyingisini sol uchun style font size. Sol uchun buni 100 piksel desak, bu juda ham anchagina katta bo'lib ketdi. Mana ko'rib turganingizdek, font size xususiyatidan matnimizni katta yoki bo'lmasam kichik qilish uchun foydalanar ekanmiz. Matnni tekislash. CSS da text align xususiyati HTML elementi uchun matnning gorizontal bo'lishini belgilab beradi. Ya'ni text align xususiyati orqali biz matnimizni sahifaning o'ng yoki chap yoki bo'lmasam sentriga olishimiz mumkin. Hozir esa brackets dasturida misollar yordamida tushuntirib beraman. Hozir birgalikda mana shu 3 ta tekstimizni bittasini ekranimiz, ya'ni sahifaning o'ng tarafiga, yana bittasini sentriga, yana bittasini chap tarafiga olamiz. Misol uchun keling, birinchi sahifaning o'ng tarafiga olishdan boshlaymiz. P elementimizga, ya'ni tagimizga style atributini qo'shamiz. Text align xususiyati va right, ya'ni o'ng taraf. Mana ko'rib turganingizdek, H2 tagimizga esa style text align va center. Keyingisi esa chap tarafiga style text align va left. Mana ko'rib turganingizdek, sahifani kattalashtiradigan bo'lsa agar birinchisi o'ng tarafiga, ikkinchi tekstimiz esa sahifaning o'rta qismiga, uchinchi tekstimiz esa sahifaning chap tarafiga joylashdi. Do'stlar, darsimizni oxirida esa sizlarga omad tilayman, ya'ni HTML tilini siz albatta nasib bo'lsa o'rganasiz. Agar ushbu video darsimizdan o'zingizga biror narsani olgan bo'lsangiz, ya'ni o'rgangan bo'lsangiz, albatta videoga like bosishni unutmang, kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan men Shahzodbek. Keyingi video darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.